mana shu hozir aytib o'tdingiz ozodlik keyin mana bu amerika ovozi haqida hozir shu amerikada bo'layotgan o'sha ishlarni eshitib qoldimda o'sha yerdagi akalarim anaqa yuribdi mana shu musulmonlar hozir mana shu ahmadiyal amerikada kuchayib ketibdida mana shu ahmadiyalar ular har xil tashkilotlar tuzib olgan ekan mana bu sadoqatli musulmonlar keyin mana e, bu kardoba uyi degan tashkiloti bor ekan haqiqiy o'sha ahli sunna sunaa jamoani o'shanga o'xshagan tashkilot tuzib olgan ekan keyin bu musulmonlar bizlar ham musulmonmiz chunki biza ollohga ishonamiz ro'za tutamiz e, azn azon aytar ekan ular ham bizaga e, mana shu musulmonlarga o'xshab lekin e, mana shu haqiqiy ahli sunna va jamoa ularga tazik o'tkazib ularni qanaqadir ajratib qo'yish deydimi mana shu radikal dediydizku o'shanaqa qilishar ekanda keyin u o'sha siyosiy darajaga borib politsiya ham aralashgan ekandtashklot savolingizni qisqacharoq bering iltimos men tushuntiryapmanda hozir su keyin hozir mani savolim shun. man, shundan iboratki ular ro'za tutsa namoz o'qisa o'sha shahodat kalimasini aytsa ularni kofir deyish qanchalik to'g'ri degan savol bermoqchimansi ularni namoz o'qigani uchun shahodat kalimasini aytgani uchun kofir demayapmiz biz ularni g'ulom ahmad qodiyoniyni payg'ambar iso masih mahdiy deb e'tiqod qilganliklari uchun kofir deyapmiz ya'ni kofirligiga biz aytmayapmiz butun dunyo musulmon ulamolari ittifoq qilib buni e'lon qilishgan bu e'lon bo'lgan e, ahmadiy jamoasi qodiyoniylik jamoasi islom ummatidan chiqqan jamoat ya'ni chiqib ketgan jamoat bular ahli bidatlikdan ham o'tib kufrga ketgan yuqorida man bitta jumlani o'qib berdim ular o'sha amerikada angliyada katta ehtimol bilan ahmad choy shularniki katta ehtimol bilan ahmadiy jamoasining orqasida juda katta sarmoya bor man ahmadiy jamoasi haqida gapirarkanman juda katta e, tashkilotlarga qarshi gapiryapman ulardan xavotir qilmay gapiryapman omonat dinimni himoyasi uchun ollohni oldidagi mas'uliyatni ado qilish uchun gapiryapman ko'p odam qo'rqadi bular haqida gapirgani bular suiqas ham uyushtiradi qirg'izistonda o'shda işte, suiqasd qilinganliklari to'g'risida xabarlar bor bularga qarshi chiqqan odamlarga tomdan tashab yuborishgan nechinchi etajdan keyin uni rasmiylashtirishganda o'zi tushib ketdi deb rasmiylashtirishgan boshqa ishlar bor bular tashkilot aytyapman e, men sizga bular amerikada angliyada bular inson huquqlari himoyachilari Sadoqatlik jamoaviy tashkilot xayriya guruhlari degan nomlar bilan tashkilotlar qurishadi pul yotibdi orqasida bularni bularni atrofida yurib mana o'zbekcha gapirib yurgan bu g'iyosga o'xshaganlar toza josiz odamlar toza josiz odamlar uni atrofida unga ishonib yurgan odamlar o'zi bilib qilayotgan bo'lsa ular ham josiz bilmasdan yurgan yorup bo'lsa arendadagi odamlar sotib olingan odamlar bilmaydi sotib olingan ya'ni sotib yuborilgan har bittasining ro'yxati hozir britaniyada turibdi bularni har kuni отчет topshiradi bularni shu josizlari bugun shuncha bahs bo'ldi shunaqa bo'ldi abror muxtor ali juda jonimizga tegdi deb отчет topshirishadi o'shaning uchun ulardan do'stlar birodarlar ogoh bo'lamiz ulardan so'ramaysiz masalani man majburlab ulardan so'rama deganim tavsiya bu tavsiya ma'nosida aytyapman so'ragan so'raydida bir kishini ushla ushlaolmaymizda samimiy bo'ladigan bo'lsangiz bu masalalarni ilmiy bahsini ulamolardan so'raysiz sizga yechim bera olmaganda shubhangizni arita olmaganda unda keyin gap gap bo'lishi mumkin emas uchtaman ahmadiy bilan lichkada gaplashdim shunaqa dalillarni ya'ni batafsil keltiryapman yo'q deydi yangisi yo'qmi deydi siz yangi gap gapirmayapsiz yangisi yo'qmi deydi voy oyni yorib berishim kerakmi oyni yorib ber oyni yorib bersam ham ishonmaysan nimaga vazifador odamsan dedim oxiri bu isbotini topdi